Bundan tashqari, tadbirkorlik rivojlantirish uchun Prezidentimizning 312-qarori bo'yicha 100 million so'mgacha garovsiz liniyalarimiz bor. Bunda faqat sizlar talab qilinadigan narsa biznes plan, halida bir guvohnomangiz bo'ladi и oldi sotish shartnomangiz bo'ladi ta'minot uchun. Nima maqsadda bo'lsa, o'sha yo'nalish bo'yicha shartnoma, oldi sotish shartnoma talab qilasiz. Mutaxassislarimiz bor, qisqa vaqtda sizga shu kreditni rasmiylashtirib beradi. Voy, siz nima masalalar hal? Meniki bir martalik yordam haligi keyin. Ha, bir martalik yo'lda. Ha, bizni xodimlarimiz hozir mahallalarda, xudo xohlasa, o'sha ishlarimiz ko'p bo'ladi. Nima qilamiz? Sizniki nima masala bo'yicha? Qanaqa kredit? Chorvachilik. Chorvachilik sizniki. Qaysi mahalla sizniki? Oldin. O'bdin. Ha, O'bdin bo'lsa, chorvachilik o'sha O'bdinda chiqdi. Ko'ramiz. Sizga ham xuddi shunday. O'zlaringiz 312-qarori bo'yicha chorvachilikka yillik 17% ustama to'lash sharti bilan 6 yilga, 3 yil imtiyozli shart bilan 100 milliongacha garovsiz, ta'minotsiz sizga kredit chiqarib beramiz. Faqat ungacha sizlar talab qilinadigan narsa shu biznes planingiz, biznes loyihangiz taqdim qilib, biz ko'rib chiqib, biz shunda xulosani beramiz. Sizga nima masala bo'ldi? Ha, birga. Sizga tushunarli shu narsa. Kelinglar, hujjatlarni taqdim qilinglar, sizlarga shu produktlarni birinchi kredit rasmiylashtirib chiqarib beramiz. Necha ish kunda qilib chiqarsiz? 3 kunda sizni masalangizni yechamiz. Ha, muammo yo'q. Tushunarlimi? Sog' bo'linglar. Murojaatlar bo'lsa yana, ha, shu bo'lsa, mutaxassislarimiz bor, kelib ma'lumotlarni beradi.